Tashqi ishlar vazirligi bergan ma'lumotlarga qaraganda 2019-yilning 11-fevral kuni Toshkent vaqti bilan ertalab soat 6:45 atrofida Tyumenskantimansisk trassasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Natijada 2 nafar o'zbekistonlik fuqaro vafot etgan. Ularning biri ma'lumotlarga qaraganda 1984-yil 21-fevralda tug'ilgan Toshkenboyev Shuhratbek G'ulomovich bo'lgan. Ikkinchisi 1983-yilda 22-noyabrda tug'ilgan Sayahmedov Baxtiyor Tojiboyevich bo'lgan. 1976-yilda tug'ilgan fuqaro esa ayni paytda shifoxonada davolanyapti. Xalqaro mehnat muhojirlarga yordam berish assotsiatsiyasi yo'l transport hodisasi bilan bog'liq barcha xarajatlarni ko'taradi, qoplaydi hamda 2 nafar fuqaroning jasadini O'zbekistonga olib kelishda amaliy yordam ko'rsatadi. Ma'lumotlarga qaraganda Mercedes-Benz rusumli avtomashina Tyumenskka yo'l olgan payt yuk avtomashinasi bilan to'qnashgan hamda uning ichida 20 nafar o'zbekistonlik fuqarolar bor edi. Ular hujjatlarini rasmiylashtirish uchun Tyumenga yo'l olgan bo'lgan. 17 nafariga hech qanday ziyon yetmagan hamda ular hujjatlarini rasmiylashtirib ayni payt faoliyat bilan band. Hodisa natijasida vafot etgan 2 nafar ham yurtimizning oila a'zolariga chuqur hamdardlik bildiramiz. Xalqaro migratsiya. U jarayonni tugatib bo'lmaydi, lekin foydali tomonga o'zgartirish mumkin. Xorijda kerak bo'ladigan mutaxassis ko'nikmaga ega bo'lishi lozim va Namanganda ana shunday mutaxassislarni tayyorlaydigan o'quv markazi ochilibdi. U yerda pul to'lab o'qimaysiz, aksincha o'qiganlar uchun pul to'lashar ekan. Namangan viloyati hokimi tashabbusi bilan aholini chinakam xursand qila oladigan loyiha boshlandi. Agar fuqaro ishsiz, qo'lida hunari ham yo'q bo'lsa, joylarda tashkil etilayotgan bepul to'garaklarda bilim va hunar o'rganishi mumkin. Eng asosiysi, o'quv kurslarida tahsil oluvchilar uchun har oyda eng kam ish haqqining bir barobarida mukofot puli ham beriladi. Sizlar nimadir o'rganishingizdan ko'ra shu hayotda sizlarga nafi bo'lishi kerak. Bo'shab qolgan binolarimizni shu aholiga yordam berish maqsadida kollejdan bo'shab qolgan boladan ortiqcha bo'lgan xonalarni shu o'quv markazini tashkil qilib, shularni bilim olib, malaka olib, ishga joylashtirishi kafolatlangan holatda o'qigandan keyin sertifikat bilan ta'minlash nazarda tutilgan. O'quv kurslarida tahsil olish yoshi belgilanmagan, ya'ni aholining har qaysi qatlami ushbu yerda bilim va hunar o'rganishi mumkin. Bugun o'zida 40tadan ortiq aholimiz, ayollarimiz bunga ro'yxatdan o'tishdi. Yana bir ma'lumot, o'quv kurslarida tahsil olganlar uchun shu yaqin atrofdagi kichik korxonalardan doimiy ish taklif qilinadi va oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish uchun imtiyozli kreditlar ajratiladi. Ko'pchilikni ishli bo'lishi uchun va omadli shaxsga aylantirish uchun yo'lga qo'yilgan loyihani eshitib xursand bo'ldik, ayniqsa Namangan viloyatida. Umuman bugungi zamon talabiga mos va bundan bir necha asr ilgari aytilgan gap. Bitta tadbirkor odam mingta tadbirsiz va loqayt kishidan ustunroq bugungi kunda ham. Lekin shunday tadbirkorlar borki, ular qo'shtirnoq ichidagi tadbirlar bilan na o'zlarini rivojlantirishadi, na atrofdagilarga rivojlanishga hissa qo'shishadi. Ana shundaylardan birining kirdikorlari fosh etildi. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanida yashovchi ayolning uyiga devorni buzib kirgan o'g'ri 2 bosh qoramolni o'g'irlab chiqib ketibdi. Bunaqasi endi 1-marta bo'layotgan shekilli. Hodisa 5-fevral kuni sodir etilgan va aynan mana shu holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va jinoyatni 2 kishi sodir etganligi aniqlangan.